Momaqaldiroq vaqtida telefonni quvvatlantirish xavfli ekanligini bilarmidingiz? Bejizga ko'p ota-onalar bolalikdanoq momaqaldiroq paytida elektr jihozlarini tokdan uzishga o'rgatishmaydi. Zamonaviy smartfonlar ham bundan mustasno emas. Momaqaldiroq paytida ularni quvvatlantirish aslo mumkin emas. Albatta, bugungi kunda mutaxassislar elektr uzatish liniyalariga chaqmoq tushganda elektr tokining kuchlanishidan himoya qilish uchun hamma narsani qilmoqdalar. Xususan, ular elektr podstansiyalarida maxsus himoya vositalarini o'rnatadilar, ammo statistika shuni ko'rsatadiki, hatto ular ham to'g'ridan-to'g'ri binoga yoki uning yoniga chaqmoq tushganda million voltlik bosimdan 100% himoyani kafolatlay olmaydilar. Shuning uchun ham qimmatbaho gadjetni momaqaldiroq paytida zaryad qilish orqali uni xavf ostiga qo'yishni tavsiya qilmaymiz.